Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Yine zakazlı temir eshik darvozalarimiz tayyor oldu. Ko'rib, bahosini beraverasizlar. Arziman bir mehnatimiz qadrlab, bir layklarni bosib, kanalga obuna bo'lib qo'yishni unutmanglar. Ko'rib, kuzatib boraverasizlar. Yine bu eshigimizga keladigan bo'lsak, нержавейка lar bosib ishladik buni. Zamoklar ham yine shohona 5 kilitli zamok yine original. Zamok joylarini ko'rishingiz mumkin yine. Tushadigan ularning dilini kipaklanishlari ham yine ko'raverasizlar. Zazorlar ham usti oshog'i bir xil. Bu eshigimizni narxina keladigan bo'lsak, 1 million 100 ming so'mga ishlab turadik. 1 millionda ishlab beramiz buni. Materiallarim kalın materialdan ishlangan, eng puli. Yine üstünde gelişadigan yerlar ham bor, xudo xohlasa. Bu eshigimiz neni zakasına nere o'rnatilishini aytib o'tsak, hozircha ustanovka qilamiz buni. Bu kapalak eshigimizga keladigan bo'lsak, bam, нержавейка bosib ishlandi. Zamoklar ham yine 5 kilit zamok. Ne qullab joylarini ham ko'raverasizlar. Ne. Arkalar ham yine o'zini svetinde bo'lib ishlandi. Yine şurup joylari ham beklandi. Yine. Açıp beklenişler ham yine ko'raverasizlar. Ses yo'q ya. Buni ham narxi, ikkisini narxi bir, shu 1 milliondan ishlab beramiz narx kvadrat metri, dostavka, ustanovkasi ichida hamma narsasi, ustida kelishadigan yerlari bor, xudo xohlasa. Bu eshik, kaparak eshigimizni ustanovka qiladigan yerimiz Xonqa tumanida ustanovka qilamiz buni. Bu darvozamizga keladigan bo'lsak, yine bu yani buni ham zamoklari shu 5 kilit zamok. Açıp beklenişlerini ko'raverasizlar. Shirq shirq kraskalarini ham yine ko'rishlaringiz mumkin. Cho'tk bo'lib ishlandi. Qullabchalarni ham yine ko'raverasizlar. Bu eshigimizga keladigan bo'lsak, yine ikkisi bir yere ustanovka qilinadidan. Bular Qoraqalpog'iston Respublikasi Beruniy tumanidan o'rnatamiz buni. Bu darvozamizga keladigan bo'lsak, yine buni ham zamoklari shu 5 kilit zamok yine original. Açıp beklenishlarini ham ko'raverasizlar. Açıp beklenishlar. Chotki qo'l uchi. Yine. Bu darvozalarimizni narxlarini aytib o'tsak, kvadratini 850 ming so'mga ishlab turdik. 800 ming so'mga ishlab beramiz buni. Dostavka, ustanovkasi, hamma narsasi ichida shuni. Asal hurmatli obunachilar, kimga shunday eshik, darvozalar kerak bo'lsa, murojaat qilaverasizlar. Telefon nomerimizni ekranda qoldiramiz. Dostavka xizmatlarimizni ham aytib o'tsak, shu yerda Xorazm, Qoraqalpog'iston bo'ylab yetkazib berish bepul. Kanalga yangi bo'lsang, obuna bo'lib, like bosib qo'yishni unutmanglar. Hammangizga sog'lik, salomatlik tilaymiz.